Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfireh. Hürmetlik müminin ve müslimin, braderler, Allah subhanahu ve ta'ala berçelerimizni hulus niyet bilen uzak ve yakınlardan üşbu mübarek camiaga ihlas ve itikad bilen basbiyen kademlerimizge ülken acir ve mükafallen nasip etsin. Ve hamda Allah subhanahu ve ta'ala berçelerimizni basbiyen kademlerimiz bilen günahlarımızni afu ve mağfiret eylesin. Huzurida derecat ve mertebelerimizni yukarı kılsın. Bugün acizli bilen bendeçiliği bilen eda kıladigan ibadetlerimizni dergahıda husnü kabul eyleb, kıladigan dualarımızni icabet ve kabul eylesin. Bu basılgan kademler özünü rızalıgı ve cenneti sarı basılgan kademlerden buluştigini nasip ve müyesser etsin. Elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد أولا سو بزن يوغ عالمدن بار عالمگه كلترگن اوز نور پاكدن جان بحشتگن رزق وروزمزگه كفيل وكيل بلگن Anvai ni'metler ile memnun etken, iman ve İslam ni'meti bilen, serefraz eylegen Rabbimiz, Halık-ı Hakikimiz, Cenab-ı Bari Teala'ya bi'adet ve bi'hsab, hamdü senalarımız, stayiş ve maktularımız, şükür ve minnettarçiliklerimiz bulsun. Saniyen bütün dünyalarga rahmet ve mağfiret bulup gelgen sarvari kainat, zübde-i mahlukat ve mefharul mevcudat bulgen Cenab-ı Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem'ye durudu salavatlarımız, tahiyyat ve selamlarımız bulsun. Allah subhanehu ve teala berçelerimizi O zat-ı şerifini sünnet saniyeleri de peyrevli kılıp barışlığımızı nasip ve müyesser eylesin. Kıyamet günü de hammelerimizge o zat-ı şefaatlerden nasip ve ruzi etsin. Muhterem braderler, bugünkü cuma mev'izemizin mevzusu parakurlik terakkiyat küşendesi diyen serloha aside bölerken. Yani buna atını yenenime deydi, korrupsiye deyipti. Hazır bütün rehberlerimiz, hususen yurtbaşımız hem bu parahurlik korrupsiyeni yok açışa karşı katta kuraşlar alıp bari yaptılar. Şu maksatta muhterem braderler, parahurlik dinimizde kanakangi iş, kanakangi karaladı bünge, hükmü nime? Mana shu hususida birozgina bugungi sohbatimizda birodarlar to'xtab o'tgan bo'lamiz. Dinimiz musulmonlarni bir qancha ishlarga buyurgan va bir qancha ishlardan qaytargan. Buyurilgan ishlarda banda va jamiyatga katta manfaatlar bo'lsa, qaytarilgan ishlarda ularga katta zararlar bor. Man qilingan ishlarni qilishning zarari ba'zida faqat ma'lum shaxslarga esa Ba'zisinin zararı keng ko'lamli bo'lib, bütün jamiyatga salbiy ta'sir qiladi. Yani dinimizde qancha yani buyurilgan ishlar bor. Şu dini İslam'da buyurilgan ishlarni banda uchun nafaqat bu dunyo, balki oxiratiga ham katta manfaatlar bor. Nafaqat bandani faqat o'zi uchun foydasi, balki jamiyatga ham Mu'min Müslümanlar cemiyetine hem önü katta manfaatları var. Yine bazı bir işlerden dinimiz bizi kaytardı. Mesela uğurlu olsun, zina, kımar, arakhurlu olsun ve hakeza. Bunu ne fakat benden özüge zararı var. Belki cemiyetine hem katta zararı var. Mesela bitti arakhurlu da alaylık. Allah Ta'ala kaytardı.
araxorlikdan, içkilikdan, mukayyibat narsalarni iste'mol qilishdan Alloh taolo bizlarni qaytardi. Faqatgina uni zarari insonni o'ziga bo'lganligi uchun emas, balki jamiyatga katta zarari bo'lganligi uchun qaytardi. Masalan, shu ichkilikvozlikning oqibatida qancha-qancha oilalar parokanda bo'lib, buzilib, ichib kelib, xotinni talaq qo'yishlar masalan ko'payib ketadi. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, al-xamru ummul xabois. Xamir, mukayyibon narsalar tamomiy iflosgarchiliklarni, tamomiy gunohlarni enasi deganlar. Shu ichkilikning orqasidan hamma buzuq ishlar, gunoh ishlar hammasi shu ichkilikning orqasidan kelib chiqavorar ekan. İçip gelip birinci nima qiladi? Xotinni talaq qo'yadi. Mana ichkilikning oqibatida mana shu joyda bo'lib turgan ishlar ota balasini pichoqladi. Ana undan keyin o'zi ham juda xunuk xotima topdi masalan. Ha, mana shu qishloqliklar buni ko'rdik, bildik, eshitdik, hammamiz mahzun bo'ldik. Qarang, ota salkam o'zini o'g'lini qotili bo'lishga yaqin qoldi. O'lmay qoldi, agar o'lganda o'g'lini qotili bo'lardi. Lekin invalid bo'lib, yarim jon bo'lib, nogiron bo'lib qoldi endi u. Endi yaxshi bu or nomusni ko'tarib yurganda mayli u o'lib ketdi, u ota ham o'ldi orqasidan. Ko'rdingizmi? Ichkilikning oqibatini. Endi mana shunga kim sababchi bo'lyapti? Ba'zi bir xudodan qo'rqmaydigan shu kuni o'tsa bo'ldi. Qanaqangi yo'l bilan bo'lsa ham pul topsa bo'ldi. Maqsadi dunyoda yashashidan maqsadi faqat pul bo'lib qolgan odamlar bor. Mahallada o'sha aroq do'konlarini ochib qo'ygan. Arzon aroq sotadi. U qanaqangi aroq har yomon narsalar qo'shilgan eng past sortni bo'lar ekan. U o'sha odamni ham tezroq tinchitib yuborar ekan. Ko'p piyonistalarni qimmatini obichgani puli yo'q-ku, to'g'rimi? Arzonrog'i qayerda sotsa borib o'shani oladi. Mana mahallalarda, shetlarda ham bor. Ko'rib, bilib turib, qo'ni qo'shlar ham borim de yoqasidan olib, badbax, xudo urgan, yo'qat arag'ingni demaydi. Nimaga? Palonchilari palon joyda ishlaydi bu kishini. Pistonchilari hokimiyatda ishlaydi deb odamlar ham qo'qadi. Ya'ni bu nimadan dalolat? Iymonimizni birodarlar susligidan. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam marhamat qilarlarki, "Man ro'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi" dedilar. Kim sizlardan bir gunoh, munkar ishni birodari qilib turganligini ko'rsa, qo'li bilan o'zgartirsin dedilar. De borib yoqasidan olib, sal siyosat qilib nima qilsin, uni o'zgartirishga harakat qilsin. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, qo'li bilan ham o'zgartirishga qodir bo'lmasa, qurbiyati yetmasa, tili bilan o'zgartirishga harakat qilsin. Borib nasihat qilsin. Ey, ota bolalaring yaxshi odammidi? Yaxshi odamni farzandsan, yig'ishtir bu ishingni, bu hunaringni. Hammani alkash piyonista qilib yuboryapsan, badbax, yop bu magazinini, arag'ingni yo'qotgin deb nima qilish kerak ekan? Yosh katta odamlar borib, qo'ni qo'shnilar nasihat qilish kerak. Har kuni o'sha yerdan o'taveradi, aqa qarg'ab o'tadi, baqa qarg'ab o'tadi, la'nat o'qib o'tadi, bunday to'xtab bir nasihat qilmaydi. Endi shu nasihat qilishga ham qurbiyating yetmasa, kattakon bor ekan buni urug'ida, hokimiyatda falon chon ishlar ekan, falon davlatning xizmatida amakivachchasi ishlar ekan deb qo'qsang nasihat qilishga ham fabi qalbihi dedilar. Hech bo'lmaganda qalbida o'sha ishga noroziligini bildirib tursin. Shu ishni nomaqbulligini qalbidan o'tkazib hasrat qilib tursin qalbida. Fazalika azabul iymon, hech bo'lmaganda qalbidan norozi bo'lib turish o'sha iymonning eng zaif
eng oxirgi darajasi degan ekanlar. Iymonning eng quyi darajasi, past darajasi hech bo'lmaganda qalbi bilan norozi bo'lib turish. Xullas kalom, demak, jamiyatga ham buni nimasi bor, zarari bor. Buni o'zi ichib, alkash bo'lib, xor bo'lib o'lib ketsa mayli, ballarni yetim qilyapti, taloq qo'yib yorib yashayapti. Benikoh ballar tug'ilyapti, valati zinolar. Endi valati zino katta bo'lsa nima bo'ladi? Mana poraxo'r bo'ladi, qimorvoz bo'ladi, o'g'ri bo'ladi, nashavon bo'ladi. Shunga nima sababchi bo'lyapti ana? Jamiyatga zararni ko'ring buni. Shuning uchun Alloh taolo shunaqangi ba'zi bir ishlardan qaytargan. Xuddi shunaqangi jamiyatga salbiy ta'sir ko'rsatadigan zararli illatlardan biri bu birodarlar poraxo'rlikdir. Poraxo'rlik jamiyatda adolat, tenglik, sog'lom raqobat va halollik ustun bo'lishiga to'sqinlik qiladigan illatlardan biridir. Qaysi bir yurtda, qaysi bir jamiyatda poraxo'rlik ko'paysa, demak, adolat yo'qoladi. Adolat bo'lmaydi-da. Bir lavozimga haqli odam o'sha lavozimga o'tirmaydi. Ilmsiz o'sha lavozimga noloyiq bo'lgan odam o'tiradi. Adolatsizlik. Poraxo'rlik bo'lgandan keyin sizni foydangizga hukm qilinadigan joyda sizni ziyoningizga hukm chiqarib beradi. Siz haqli bo'lgan joyda boshqaga dokument qilib beradi. Adolat bo'lmaydi. Tenglik bo'lmaydi. Sog'lom raqobat, halollik u jamiyatda birodarlar ustun bo'lishligiga poraxo'rlik to'sqinlik qiladi. Bu illat davlat va jamiyatning rivojiga ta'sir qilgani sababli deyarli har bir jamiyat unga qarshi kurashadi. Davlatni rivojlanishiga to'sqinlik qilganligi uchun hamma jamiyatda bu poraxo'rlikka qarshi kurashiladi. Chunki taraqqiyot bo'lmaydi-da, o'sish bo'lmaydi. Sohani mutaxassisi egallamagandan keyin u mansabni tushunmaydi, xohlagancha hukm chiqaradi, xohlagancha mahsulotini chiqarib yuboradi. Xullas kalom, rivojlanish, taraqqiyot, o'sish, farovon hayot bo'lmaydi. Yana shunaqangi muammo qilib yuraveramiz. Qish kelganda svet yo'q, gaz o'chayapti, gaz bermaydi, yana gaz bilan tarqatyapti. SSRni vaqtiga qaytdik-ku, deb o'tiraveramiz. Nimaga? Poraxo'rlik ko'payganligi uchun. Uni o'rniga o'sha elektr sohasini olsak, masalan, o'qimishlik, haqiqiy bir xudodan qo'rqqan, o'zini sohasini mutaxassisi bo'lgan odam o'tirsa nima qiladi? Qanaqangi qilib ko'proq to'p ishlab chiqarishda harakatini qiladi. O'sha pastansalar, o'sha o'ris qo'yib bergan, o'sha eski simlar, o'sha eski narsalar. Qani rivojlanish, qani bu taraqqiyot? Hammasi nimani kasofati? O'sha poraxo'rlikdi. Pul berib kursini sotib olgan. Pul berib o'tirgan. Endi o'tirishi bilan nima qiladi? Katta pul berib o'tirgan u tezroq o'rnini to'ldirishga harakat qilib, u ham pora oladi. U ham o'sha korrupsiyaga yo'l qo'yadi. Xo'p. Aksariyat musulmonlar bo'lgan bizning jamiyatimizda ham bu masalaning yechimi qanday bo'ladi degan savol tug'iladi. Aslida biz dinimiz ko'rsatmalari, sevimli payg'ambarimiz sunnatlariga amal qilsak, poraxo'rlik, korrupsiya va tanish bilishlik kabi illatlarga o'rin qolmaydi. Dinimiz va iymonimiz shuni taqozo qiladi. Endi ming afsuslar bo'lsinki, musulmon bo'lgan jamiyatda ham mana shunaqangi illatlar bor. Musulmon odam, Allohga iymoni bor kishilar, mo'minman, musulmonman deb hayot kechirib turgan kishilarning orasida bu poraxo'rlikni, korrupsiyani bo'lishligi birodarlar aslida yig'laydigan holatda, mayli u xudoni tanimaydigan kishilarning jamiyatida endi bular xudoni tanimasa, Allohning amrlariga bular bo'ysunmasa, iymoni yo'q, oxiratga ishonchi yo'q bularni deysiz. Lekin mo'minman, musulmonman deb yurgan kishilarning o'rtasida bu poraxo'rlik bo'lsa, bu birodarlar bu juda ham xunuk. Ustimizdan keyin nima qiladi?
kafirler hem küladı. Gayri din müşriler hem üstümüzden küladı da. Bizde yu indi buna kangi deydi. Bir ilahi hükümler bunge karşı yok. Sizlerde Kur'anlarında, hadislerinde haramı yana kılavresler. Kana kangi Müslümanlar sizlerde üstümüzden hem küladı. Ha, paranın mahiyeti ve tarifi hakkında ulemalarımız şimdi deydiler. Para birer şahs tomonidan hukm qiluvchi yoki boshqalarga uning foydasiga hukm chiqarishi yoki u istagan narsaga yetkazishi uchun beriladigan narsa para deb ataladi deydilar. Ya'ni birer bir şahs tomonidan hukm qiluvchi birortaga bir hukm chiqaradigan kishiga yo bo'lmasa birer kishini foydasiga hukm chiqarib berishlik uchun bersiz bu ukam bo'ladi, ishini to'g'irlab oling. Jiyanim bo'ladi, bizni ukaxon bu kishi deb pul berib, o'shani ishini to'g'irlab berish uchun berilsa ham, u nima ekan birodarlar? Pora. Yoki o'zi istagan biror bir maqsadga erishish yo'lida. Biror kattaroq kursini egallamoqchi bo'lib ham bersa, o'sha nima bo'lar ekan? Demak, pora. Boshqa ta'riflarda aytadilarki, pora degani haqni botilga chiqarish yoki botilni haq qilib ko'rsatish uchun beriladigan narsa deyiladi. Haqni botilga, botilni haqqa chiqarishlik uchun. Bu degani muhtaram birodarlar shuki, bir odam bir narsaga haqlik, shu uni haqi. Lekin shuni nima qilyapti? Botil deb hukm chiqarib berishlik uchun uzatadi. Yo bo'lmasa o'zi nohaq lekin o'zini haq qilib ko'rsatishlik uchun beriladigan narsa birodarlar nima bo'lishidan qat'iy nazar u pora deb aytiladi. Kimnidir foydasiga nohaq hukm chiqarish yoki o'zining zimmasida bo'lgan ish uchun pora olish hech ixtilofsiz harom amal bo'lib katta gunohlardan biri hisoblanadi. Imom Zahabiy rahmatullohi alayhi o'zlarini kaboir kitoblarida alohida bir bob ochib, ishni bajarib berishlik uchun pora olishlik bobi deb nom qo'yganlar. Shunda ko'plab oyat hadislardan dalil keltirganlar. Shulardan biri Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo quyidagicha marhamat qiladiki: "Astaizu billah, samma'una lil-kazib, akkaluna lis-suhti" dedi. Ular yolg'on to'qish uchun sizga quloq soladigan va haromni, ya'ni porani yeydigan kishilardir deydi Maida surasida. Mana shu oyat kalimani tafsirida Muhammad Ali As-Sobuni rahmatullohi alayhi Saffatut Tafosil kitoblarida aytadilarki, bu oyat o'sha yahudiylar haqida nozil bo'lgan oyat. Chunki pora olishdi birinchi bo'lib boshlagan kishilar insoniyat ichida bu yahudiylar edi deydilar. Yahudiylarni peli, yahudiylarni odati edi bu. O'shalar haqida nozil bo'lgan nima deyapti Alloh taolo? Ular akkaluna lis-suhut. Suhutni tafsirida ulamolar nima deganlar? As-suhtu hiya rishatu deganlar. Suhutdan murod pora. Ular pora yeydigan kishilardir. Demak, Said ibn Jubayr rahmatullohi alayh shu oyatdagi suhut haromdan murod pora durdu marhamatli yerlar. Alloh subhanahu va taolo yana Qur'oni Karim azimu sha'nda marhamat qiladiki: "Astaizu billah va la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil va tudlu biha ila al-hukami li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun." Sadaqallahu al-azim. Baqara surasida Alloh marhamat qiladi. Mol va boyliklaringizni o'rtalaringizda botil yo'llar bilan yemangiz. Shuningdek, bila turib odamlarning haqlaridan bir qismini gunoh yo'li bilan yish o'zlashtirish maqsadida uni hokimlarga havola etmangiz deb Alloh taolo marhamat qiladi. Mana shu oyat karimadagi va tudlu biha ilal hukam, tudludan murod dedilar mufassillar, hokimlarga uzatiladigan pul deydilar. Sizi ishingizni to'g'irlab berish uchun, sizni
foydangizga hukm chiqarib berishligi uchun hokimlarga pora uzatmang deb tafsir qilgan ekanlar. Bir masala bilan boras, prokuraturaga hozirgi kunda yoki sudga borasda o'sha prokurorga yoki sudiyaga nima qilas? Uzatas. Shuni meni foydamga hal qilib bering. Bir yer talashib borgansiz, u sizning yeringiz emas. U o'sha narigi kishining yeri. Lekin uzatyapsiz, meni foydamga hal qilib bering deyapsiz. Ana shunaqangi qilib molu dunyolaringizni o'rtalaringizda botil yo'l bilan yemang deb Alloh taolo marhamat qiladi. Yana oyat karimada marhamat qilib ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum sadaqallohul azim. Ey iymon keltirganlar, mol mulklaringizni o'rtada nohaq yo'llar bilan yemang. O'zaro rozilik asosida tijorat bo'lsa, u bundan mustasno deb marhamat qiladi. Botil yo'llardan murod o'sha poraxo'rlik bilan, korrupsiya bilan yemang. O'zaro rozichilik asosida tijorat bo'lsa, u mayli deydi. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam esa hadis shariflarida marhamat qilib la'natullohi ala roshi val murtashi degan ekanlar. Allohning la'nati bo'lsin pora beruvchi va pora oluvchiga degan ekanlar. Pora beruvchiga ham, pora oluvchiga ham. Biz faqat birodarlar o'sha pora olgan odamni yomon ko'ramiz. Pora olgan odam gunohkor bo'ladi degan narsa miyamizga o'rnab qolganda, noto'g'ri fikr, noto'g'ri tushuncha. Pora olganning gunohi ham bir, pora berganning gunohi ham bir. Birodarlar, poraxo'r poraxo'r bo'lib tug'ilmaydi deydi. Balki poraxo'rni kim poraxo'r qiladi? Pora bergan odam. Ming pora olmaydigan odamga ham nima deyapti? Hozir porani yangicha nomlar bilan nomlab olganda hadiya bu deydi. Sovg'a bu deydi. Hadoya pora emas bu, hadiya deydi. Tuhfa deydi. Shuni oling deb sekin-sekin o'rgatadi. Ki olib, zo'rakanu deydi, oylikka qarab o'tiramanmi? Bu oylik olib qachon uyimni bitiraman? Qachon mashina olaman? Ishdan bo'shab ketib qolsam nima bo'ladi deydi-da, olib kelaver. Har qancha bo'lsa keyin olaveradi. Milliard-milliard so'm bilan tushyapti. Haligi dollarga hisoblasangiz, ancha milliard so'm bo'lar ekanda uni, so'mga hisoblasangiz. O'shunaqa bilan qo'lga tushyapti-yu. Nimaga? Oylikka qarab o'tiramanmi deydi, tezroq uy quray, mashina olay, bitiray deydi. Demak, siz bilan men poraxo'r qilamiz-da, berib o'rgatib. Hop, yana endi roshi val murtashi, ya'ni pora beruvchi, pora oluvchi. Yana ikkalasini o'rtasida roish degani ham bor. Roish degani pora beruvchi bilan pora oluvchini o'rtasida vositalik qiluvchi. O'rtakash deb qo'yadi-yu bizda. Meni tanishim bor, soqqasini bersangiz o'g'lingiz o'qishga olib kirib qo'yadi. Ishingizni xalqqa beradi deydi-da, pora beruvchi odamdan pulda olib, gaplashib pora beruvchi oluvchiga beradi. Shuni ham la'natlagan ekanlar. Shunga ham Xudoning la'nati bo'lsin. Demak, pora beruvchi ham, oluvchi ham o'rtada, ikkalasining o'rtasida vositachilik qilib, pora beruvchi bechara u pora oluvchini ham tanimaydi. Mana bu o'rtakash pora oluvchi odam 5000 bersin, o'qishga olib kirib qo'yaman desa, 7000 deyapti deydi. Olib 2000 ni cho'ntakka urib, 5000 ni berib, undan ham oladi. Ikkalasidan ham yomon o'zi aslida o'sha o'rtakashlar bo'ladi. O'shanga ham dinlar Xudoni la'nati bo'lsin. Yoki boshqa bir hadis sharifda aytadilar: "Ar-roshi val murtashi fin-nar." Pora beruvchi ham, pora oluvchi ham do'zaxtadir degan ekanlar. Ikkalasi ham do'zaxda, pora bergan ham, pora olgan ham. Endi mana shunaqangi qonunlar chiqib, hozir poraxo'rni ushlasa unday bunday deb mukofotlar berilyapti boshqa. Lekin
para hurliydi, korrupsiyanı aldığını alış için uşa para bergen adam diyem, uşa üngem ceza kullaş gerek. Çünkü o vermegen de o amazdı da. Şunun için kuşa buluş gerek ki bu işten biraderler alı uçuyem, biri uçuyem dozakta. Ha, para hurliğinin yine bir korunuşu vazifedar, mas'ul şahslarının aslında o zimmelerdeki işlerge hem soğuğa hediye alışlarıdır. Mene şu cöyde muhterem biraderler, düşünüşümüz için bitten misal keltir hemen. Mesela doktorlar var, işte hususi klinike basın ya devlette poliklinikelerde işleyen doktorlar basın. Devlet tarafından katta aylık aladı, 4 milyon, 5 milyon aylık aladı. Kesel kur geldiği için, kesel davala geldiği için ne kıladı? Devlet önce aylık beradı. Lekin uzun uşa davalaş, bemardı, karaş, kuruş, tekşiriş onun zimmesindeki vazife onu. Çünkü aylık aylık yaptı. Lekin kigen bemardan yine üstüge ne kıladı? Hediye ya ki soğuğu aladı. Bu kub tarqab ketgan. Nima ko'rinib chiqsak ham darro nima qilamiz? Bunday qilib 10 ming, 20 ming berib qo'yamiz. Ana shu ham mumkin emas. O'zini zimmasidagi vazifani ado qilishlik asnosida yana pul ham olyapti-da hadiya sovg'a. Bu hargiz mumkin emas birodarlar. Bunga ko'plab shu ulug'larimizning hayotlarida hikayeler var. Vazifedar kişi, mensebdar adam, muhterem biraderler, şu zimmesindeki vazifeni ada kılış esnasında hediye tohfe almaslık gerek. Ne dedi? Yegen ağız üyeler degen gibi var ki, birde mi sikin sikin ertege haliga odamga ro'para kelganingizda ko'zingiz tushganda xijolat bo'lishni boshlaysiz-da. Shuning uchun mana bu faqat doktorlar emas, boshqa sohalarda ham, masalan, o'qituvchilar desmi, qaysi vazifada ishlamasin, oyligidan tashqari oladi. Yana nima deb qo'yadi uni nomini? Levo deb qo'yadimi? Ana shular murodallar mumkin emas. Xo'p. Yo bo'lmasa şu biror bir mansabga, vazifaga o'rnash uchun para berib, masalan, o'sha nomzodlar qo'yiladi, masalan, nomzodlar qabul qilinadi. Shu imtihonlardan o'tsa, palon mansabga tayin qilinadi deyilsa, u bechorani salohiyati ham yo'q. O'qimagan ilmini bilmeydi. Lekin kattalarga nima qiladi? Pul berib turib, o'sha vazifaga meni tayinlab qo'ying deydi. Qancha o'sha mansabga haqli bo'lgan kishilar bor, lekin bu pul berib o'sha vazifani para bilan sotib olyapti. Lekin shunaqangi kishilar borki, u nomzodlarda ichida salohiyati bor, bilimi bor, o'sha vazifani mutaxassislari bo'lgan kishilar bor, lekin aybi tanish bilishi yo'qda. Bergani para, bergani puli yo'q bechoralarda. Ular ba'da qolib ketaveradi. Ilmsiz, salohiyatsiz kishilar nima qiladi? O'sha mansabni egallaydi, o'sha kursini para bilan sotib oladi. Mana shu joyda muhtaram birodarlar, payg'ambar alayhisolatu vasallamning bir hadisi muborakalari yodimga keldi. Uzat etenler, İza vussidatil amru li gayri ahliha fantaziris sa'a. Kaçan iş uzunin egesinden başkaya topşirilse, bas kıyametli kütüverin diyenler. İş uzunin egesinden başkaya topşirilse, kıyametli kütüverin. Uzunu sahası bulmagan, mütehassisliği bulmagan kişiler uşa mansablarda, makamlarda egallab olyapti mı? Nima qilaverin? Qiyomat kutaverin. Yani iqtisodchi adam mesela kuruvchi bo'lib qolyapti, kuruvchi iqtisodchi bo'lyapti va hokazo.
oddiy bir dehqon masalan sodda qilib tushuntirsam elektrositetni boshlig'i bo'lib qolyapti. O'qimagan, bilmagan. Nima bo'ladi? Ish o'zini egasidan boshqaga topshirildimi? Bo'ldi. Qiyomat kutib turavering. Qiyomat qoim bo'lishligi yaqin durdib marhamat qilgan ekanlar. Endi mana shu narsalar ko'payib ketganligi uchun mutaxassisligi yo'q, bilimi yo'q, o'sha sohani o'qimagan, ilmini o'rganmagan kishilar egallab olganligi uchun bugun nima bo'lyapti birodarlar? O'sha odamlarning qurgan uylari qulab ketyapti. Chunki o'qimaganda quruvchilikni o'qimagan. Qancha sement ketadi, qanaqangi armatura qo'yish kerak? Armaturani svarka qilish kerakmi yo sim bilan baylash kerakmi uni bilmaydi, farqiga bormaydi masalan. Nima bo'ldi keyin? Qurilgan uylar qulaydi. Xo'p, yo bo'lmasa qurgan ko'priklari buzilib ketadi. Sohasi emasda uni, mutaxassisligi emas. Ko'prik qurishni bilmaydi. Lekin o'sha odam rahbar bo'lib qoldi. Endi uni qurgan ko'priklari birodarlar buziladi. İşler ko'zlangan natijani bermaydi. Bag'dan pulam, sharoitam, qo'llab-quvvatlashlaram zo'ru, natija yo'q. Bo'lmayapti endi, deb turaveradi. Bo'lmayapti, ish o'xshamayapti deydi. Xo'p. Bunaqangi misollar birodarlar juda ham ko'p. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir kishini shu odamlarni zakotini yiqqani tayin qilgan ekanlar. Borib o'sha qishloqlar yurib oshirlar deydi. Odamlarni zakotini yig'ib yurganda shunga bir sahobani payg'ambar alayhisolatu vasallam tayin qilib qo'ygan ekanlar. Borib odamlarni zakotini olib kelib Baytul Molga topshirar ekan. Shunda haligi sahobai kirom odamlarni zakotini yig'ib kelib Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida mana bu Baytul Molga, mana bu Baytul Molga deb turib, oradan ba'zi birlarni haza uhdiya ilayya, bu menga hadiya, buni menga berishdi, buni menga sovg'a qilishdi degan ekanlar. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haligi kishiga shunday degan ekanlarki, bir rivoyatda keladi, xutba o'qidilar. Minbarga chiqib vas qildilar va aytdilarki agar o'sha oshir odamlarni zakotini yig'ishga mas'ul qilib qo'yilgan kishi ota-onasini uyda kutib o'tirganda unga hadoya qilisharmidi degan ekanlar. Oshirlik ishi xop unga topshirilibdi. Tasavvur qiling, shu ish unga topshirilmadi, ota-onasini uyda kutib o'tiribdi. Kim unga borib shuni hadiyani berar edi degan ekanlar. Uyda o'tiribdi, kimga hadiya olib kelib beradi? Bermas edi. Shuning uchun g'azab qilib payg'ambar alayhisolatu vasallam, kim nohaqdan oladigan bo'lsa, nimani olsa qiyomatda shuni ko'tarib keladi bo'ynida deb marhamat qilgan ekanlar. Xo'p, bugungi kunda endi aytganimizdek ba'zi bir odamlar porani hadiya deb nomlab olishgan. Aslida poraning hadiyadan farqi shuki, hadiyani so'rab olinmaydi. Yana hadiya ikki o'rtada muhabbat hosil qilish uchun qilinadi. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam tahada va tahabbu bir-biringizga hadiya bering, muhabbat paydo bo'ladi o'rtangizda degan ekanlar. Yoki bir hadisda tahada fa innal hadiyata tuzhibu ghoroz sodir bir-biringizga hadiya bering, mana bu qalbingizdagi kirlikni ketkizadi. Sovg'a bergandan keyin odamni bir-biriga fikri o'zgaradi. Shu hadiya demak nima uchun berilar ekan? O'rtada muhabbat, sadoqat hosil qilishlik uchun beriladi. Porani 1000 hadiya deb bergan bilan berib turgan odam o'rtada muhabbat hosil bo'lsin deb bermaydi. Shu ishini bitirib bersin, bu iflosni qaytib ko'rmaydi deydi. Bu badbaxtni shu bilan qaytib ko'rmaydi. İşimi bitirib olsam bo'ldi deb beradi. Shuning uchun men uni hadiya sovg'a deb nomlab olganimiz bilan u birodarlar o'zimizni o'zimiz xo'p allash xolos. Alloma Ibn Hajar Asqaloniy rahmatullohi alayhi aytadilar.
vazifador kişiga haqini o'zlashtirish uchun hadiya berilsa, unga egalik qilish, foydalanish joiz emas dedilar. Bir vazifador kishiga haqni o'zlashtirish uchun hadiya berilsa, unga egalik qilishi, foydalanishi joiz emas. Xo'p. Yana bunga birodarlar bir misol. Tarixda xo'p, 5-chi xalifadan nom olgan kishi o'tganlar. 5-chi xalifa, o'zi 4-ta xalifa bo'lgan, lekin kamol bu kishining adolat farvonliklaridan parhezgorliklari, taqvoliklaridan nima deyshgan? 5-chi xalifa deb nom olganlar. U kishi kim? Umar ibn Abdul Aziz degan kishi bo'lganlar u kishi. Shu qadar adolatli kishi bo'lganlarki, kitoblarda keladi, u kishining vaqtlarida bo'rilar qo'ylarga hamla qilmas ekan. Qo'ylar bilan bo'rilar bir joyda o'tlab yuraverardi deydi. Nimaga deyilsa, chunki deydi, bosh salohiyatli bo'lsa, a'zolarda hammasi salohiyatli sog'lom bo'ladi. Bosh sog'lom bo'lsa, a'zolar sog'lom bo'ladi. Podsho deydi, yurtni u boshi, u salomat bo'lsa, jamiyat, davlat, xalq ham shunaqangi salomat bo'ladi. Shuning uchun u kishini o'ta adolatli bo'lganliklaridan haligi bo'rilar ham qo'ylarga tashlanmas ekanda. Faqatgina shu bir dona kiyimlar bo'lar ekan, ikkita ham bo'lmas ekan. Fatima degan bu kishining ayollari bo'lar ekan Umar ibn Abdul Azizni. Fatimaning singillari Umar roziyallohu Umar ibn Abdul Aziz xasta bo'lib, bemor bo'lib shu oxirgi damda o'lim kasali bilan kasallanib yotgan vaqtlarida ziyoratlarga kiribdilar. Ya'ni qayni singillari hozirgi tilda. Kirsalar Umar ibn Abdul Azizning ustilaridagi oq liboslari kir bo'lib ketibdi. Endi bir joyda yotgan odam bilasiz, kir ekan. Shunda ziyorat qilib chiqib ketib turib, singillari Fatimaga aytdilarki, bu xalifa bo'lsalar, Islom imperatori bo'lsalar, bu kishi har xil odam ziyoratlarga kelyapti. Ustilarini almashtirib qo'ygin debdilar. Xo'p bo'ladi deb singillar. Oradan yana bir necha kun o'tgandan keyin kelsalar, yana o'sha kir libosda yotib tikanlar. Shunda achchiqlari chiqib singillarga nima dedim senga? Har xil odam keladi bu kishining ziyoratlariga. Bu kishi xalifa bo'lsalar, Islom podshosi bo'lsalar, kiyimlarini almashtirib qo'ymaysanmi debdilar. Shunda Umar ibn Abdul Azizning ayollari aytgan ekanlarki, Allohga qasamki, Umar ibn Abdul Azizni ustilaridagi shu kiyimdan boshqa kiyimlari yo'q degan ekanlar. Podshoh birodarlar, Islom xalifasini ustida boshqa libosi yo'q ekan. Uzum sotib yurgan ekan ko'chada bir kishi, kitoblarda keladi, uzum yegilari kelib ayollariga, bir tangang bormi shu uzum sotib olgani desalar, ayollari yo'q degan ekan. Hayr, mayli, nasib qilmatibdi, yeyish uzumdi deganlarida ayollari yig'lab yuborgan ekanlar. Nimaga yig'layapsiz? Desalar, shunday poshsho bo'lsangiz-u, bitta uzum sotib olgani ham pulingiz yo'qmi? Shunga yig'layapman-da deganlarida, qo'yaver, bu dunyodagi ochlik qiyinchilikka sabr qilish, otashi do'zaxni azobiga sabr qilishdan osonroq, yengilroq degan ekanlar. Xullas kalom shu kishi endi Umar ibn Abdul Aziz rahmatullohi alayh xalifa bo'lib turgan vaqtlarida u kishiga hukmdorlar tomonlaridan hadiyalar kelar ekan. Ba'zi bir shaharlarda hokimlari yoki biror bir davlatni bosib olsa, jizya to'lasa, o'shani o'zidan bitta rahbarni saylab, poshsho qilib, jizyasini to'lab turaverasan deganda, endi o'sha hukmdorlar, valiylar tarafidan sovg'alar, hadiyalar kelar ekan. Lekin Umar ibn Abdul Aziz rahmatullohi alayhi hazratlari hech u hadiyalarni, sovg'alarni qabul qilmas ekanlar. Rad qilar ekanlar, qaytarib yuborar ekanlar. Shunda yonlaridagi kishilar aytar ekanlarki, nima uchun hadiya sovg'alarni rad qilasiz, qaytarasiz? Axir payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ham hadoyalar qilinsa,
tuhfalar ulaşiladigan bo'lsa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qabul qilar edilar-ku, hadiyani, sovg'ani Rasululloh qaytarmasdilar-u. Siz nimaga qaytaryapsiz deyshar ekan. Shunda Umar ibn Abdul Aziz rahmatullohi alayhi aytarkanlarki, ha, haqiqatan u mollar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga hadiya bo'lgan. Bizga esa bu poradir degan ekanlar. Chunki odamlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga payg'ambarliklari sababli yaqinlashmoqchi bo'lishgan. Bu kishi payg'ambarlar rahmatan lil alamin bo'lgan zotlar hadiya berilsa muhabbat paydo bo'lar ekan. Shu Rasulullohga yaqin bo'lay deb odamlar hadiya qilishgan. Bizga esa boshliq bo'lganimiz uchun yaqinlashmoqchi bo'ladilar degan ekanlar. Hadiyasini olsam menga yaqinlashadi, yaqinlashishdan maqsad men hukmdorman, men amirman, men xalifaman, bir ishimni to'g'irlab bering deydi. Yo ko'proq yil shu hukmdorlik qilavering, o'rnimga boshqa saylab qo'ymang deb arzi holini aytadi. Bularni maqsadi shu deb olmas ekanlar. Shuning uchun hamma mansabdor shaxslarga nasihat shuki, oyligingizni olyapsizmi? Oyligingizdan tashqari olgan narsangiz hammasi pora. Hammasi pora. Oyligingizdan tashqari olgan narsa siz uchun harom. Garchi u ko'nglimdan chiqarib beryapman, sovg'a, hadiya deb bersa ham mumkin emas. Agar prokuror bo'lmaganingizda, hokim bo'lmaganingizda, oddiy odam bo'lmaganingizda siz oldingizga kelib berarmidi shuni? Aqlli odam, farosati bor odam biladi-yu, hech qachon bermaydi oddiy odam bo'lganingizda. Siz palon mansabni egasi bo'lganligingiz uchun kelib beryapti sovg'ani. Oddiy palonchixon bo'lganingizda sizga bermas edi muhtaram birodarlar. Xo'p. Imom Avzoiy rahmatullohi alayhi hazratlari Beyrut shahrida o'sha yashab yurgan vaqtlarida Imom Avzoiyning yonlariga bir nasroniy kishi kelgan ekan. Bitta meshda asal ko'tarib ketdi. Imom Zahabiy aytadilarki, o'sha mesh endi o'sha paytdagi asal sonlaydigan biz 80 litron, 80 litr asal endi 80 litrli play hozirgi tilda. Shu meshda asal ko'tarib Imom Avzoiyni oldilariga bir nasroniy odam kelib, Da'labakkaning vodiysi menga zulm qildi. O'sha kishiga men haqimda bir maktub yozsangiz, menga bir shafaqat qilsa, ya'ni jizyalarni ozaytirsa deb Imom Avzoiyni oldilariga meshda asal ko'tarib kelib, bu sizga hadiya deb berdi. Shunda Imom Avzoiy rahmatullohi alayhi aytdilarki, xohlasang asalingni o'zingga qaytaraman va xat yozib beraman dedilar. Agar xohlasang asalingni o'zingga qaytarib beramanda va o'sha valiga sar haqingdan maktub yo'llayman. Xohlasang uni qabul qilaman va xat yozmayman. O'sha meshdagi asalingni xo'p qabul qilaman u hadiyani, lekin sar haqingdan maktub yozmayman dedilar. Shunda haligi nasroniy kishi aytdiki, mayli asalni menga o'zimga qaytarib beringda u valiga men haqimda maktub yozib bering dedi. Imom Avzoiy rahmatullohi alayhi valiga undan xirojini kamaytirishlikni so'rab iltimos qilib valiga xat yozib berdilar. Vali u zotni so'zlarini e'tiborga olib nasroniyning jizyasini jon solig'i deydi, jizya degani o'sha musulmonlarni yurtida bir nasroniy g'ayridin yashasa musulmonlarga pul to'lab, soliq to'lab yashaydi-da, o'sha jizyani 30 dirham arzonlashtirdi deydilar. Imom Avzoiy rahmatullohi alayhi hatto o'sha meshdagi asalni olmagan ekanlar. Nimaga? Shu asalni olib turib xat yozib bersam men pora olgan bo'laman. Hali yegan og'iz uyaldi degandek, buning asalini olib qo'yganim uchun men xat yozgan bo'laman, xolis bo'lmayman deb Imom Avzoiy rahmatullohi alayhi hazratlari xat yozmagan ekanlar.
Shuning uchun muhtaram birodarlar, har bir mansab egasi hadiya, sovg'a olishdan ehtiyot bo'lishligi kerak. Pora bo'ladi u, oborib ballarga yegizadi, harom luqma yegan farzandlar betafil bo'ladi keyin. Benamoz bo'ladi, alkash piyonista bo'ladi, ya'ni qo'pol qilib yana aytsak. Shuning uchun ehtiyot bo'lsin. Endi muhtaram birodarlar, vaqtimiz yaqinlashyapti. Bugungi kunda eng achinarli tarafi hammamizni dilimizni xufton qiladigan narsa bu ta'lim sohasida poraxo'rlikni ko'payib ketgani. Ta'lim sohasida. Ilm, ma'rifat sohasida ham shunaqangi poraxo'rlik borligi hammamizni ham birodarlar mahzun qiladi. Oliy dargohlarga kirish uchun pul berib, o'sha pora berib o'qishga kiradi. Poralar o'qishga to'lanadigan pullar ko'payib ketyapti. Oddiy bir institutga, oliygohga kirish uchun 10 mingda aqdash bitadi-da. Hamma yaxshi biladi-yu, ochiq oydin aytaveradi. 10 mingda aqdash bitadi dollar. Endi o'zimizni yurtda birodarlar shunaqangi oliy o'quv dargohlariga kirib o'qiyman, bir ilm o'rganib, keyin shu xalqimga bir foydam tegsa, bir jamiyatimda bir foydali ish qilsam, davlatni taraqqiyotiga bir hissa qo'shsam degan niyatda o'qishga topshiraman desa-yu, poraxo'rlik bo'lsa, u bechorani 10 ming dollar puli yo'qda endi, lekin ilmi bor. O'qigan, yotib bechoralar nima deydi, repetitorda tayyorgarliklar ko'rgan. Bemalol savollarga javob beradi, lekin o'qishga kiralmaydi. Nimaga? Chunki 10 ming dollarni berib qo'yganda boshqalar o'qimasdan ham ular kirib ketaveradi. Endi natijada nima bo'lyapti bu? Natijada shunaqa bo'lyaptiki, bizi yurtimizda deydi o'qishga kiralmayman deydi. Chunki 2 yil topshirdim, kelyapti domla, 3 yil ham topshirdim o'qishga kiralmadim. Repetitordan bo'shamayman deydi. Yillab o'qib tayyorgarlik ko'rganman, lekin kiralmayman. Endi shunga hozir nima deyapti, mana Mekka ham yozib qo'yibdi, ko'zim tushdi. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonda bepul ta'limga marhamat deb yozib qo'yibdi. Bepulga o'qishga kirgizib qo'yamiz deyapti. Endi u bechoralar nima qiladi? Bepul o'qish ekan deydi-da, borib Qirg'iz, Tojik, Qozog'da o'qiydi. Yo bo'lmasa mana Turkiyaga ketyapti. Yoki boshqa Rossiyaga o'qishga ketib qolyapti. Borib nima qiladi? O'qishni bitiradi, o'qiydi. O'qishni bitirib, yaxshi ilmni egallagandan keyin o'sha sohasini mutaxassisi bo'lib, agar qaytib kelsa, bir vatanni taraqqiyotiga bir katta hissa qo'shlikka bir layoqatlik bo'lgan vaqtida u nima deydi? O'qishga kirgani o'zi pora edi. Endi ertaga borib ishga ham kira olmayman yurtimda. Yana pul to'lashim kerak, pul so'raydi. Yana pora berishim kerak deydi-da, nima qiladi? Zo'r kadr bo'lgan kishi Rossiyada qolib ketadi, Amerikada qolib ketadi, yo o'sha Qozog', Tojik, boshqa yoqda, Turkiyada qolib ketadi. Bunga birodarlar ko'plab misollar bor. Amerikada, Rossiyada, Turkiyada shunaqangi yetuk mutaxassislarimiz bor ekan, Koreyada, Yaponiyada doktor bo'lib Yapon, Koreya karislarni og'zini ochirib qo'ygan kadrlarimiz bor ekan. Kim edi? Kesa birodarlar, qancha og'rimiz yengil bo'ladi. Shunaqangi doktorlar bor ekan, mana Rossiyada ishlab yuribdi. Internetlarda chiqyapti. Shunaqangi katta o'sha zo'r doktorxonalarda ishlayapti. Ikkita, uchta joylarda ishlayapti. Katta oylik beryapti. Kelib ishlasa bo'ladi-yu o'shalar, to'g'rimi? Lekin kelmaydi. Nimaga? Yuragi chiqib ketganda uni yana pul to'layman, yana poraxo'rlik deydi. Porani berib turmasa nima deydi? O'sha gilavrachni jiyani
Ya ki oğlu medisini bitirip keli yaptı. Nime kere önge? Joy kere. Şunun için nime deydi? Uşağını kütküle uğradı. Çok iyiydi uşağını. İşine hata tapadı, başa kaladı. Uzat deydi, açık oydu. Uzatmese var deydi. Başka işini top deydi. Haligi bitirip giden cihanını ya ki oğlunu önü önüne koyadı. Nime kaladı ki bu biçare doktor? Ve hakeza braderler buna kengi misaller cüde kub. Şimdi şu ilim dergahıdayım, şu işler bulsa, bu yakışmaz da. İlimli beller kirip ette okumasa, mesela bana en şuna hangi nazi sahalardan bittesi, şey, mit sahası değil de tıbbiyat sahası. Umumem derse kirmesinden bitirip giden beller var. Kireyi bulsa uzun tanıyman. Okumayan. Otasını pülüge, ya mesela işangen katteleri var, uşalarda davrıda okup diploma vagen. Uz oylayıp görün. Okumasından türüp doktor bulup keli yaptı. Kana doktor buladı indi o. Başız ağrıp varsa, karnınızı ağrıya dar yazı verse. Çiz ağrısa, közüzge dar yazı verse. Kana buladı bu. Doktor, mal doktoru bulup keli yaptı da. Mal doktoru bulup keli yaptı şular. Nimege? Uşa parahorlik, korrupsiyanı, ziyanı bu. Lekin şuna kangi ilimli beller var, kirelmeydi biçareler. Kirelmeydi. Zor zor kadırlar var, bir yaşlı köyde işlenmeydi. Nimege? Bir yanı pülü yoktu o biçarenin. Dedesi boymaz da. Ha, bunun için muhterem braderler, bunge hemimiz kuraşlıkımız gerek. O devlet rahbarları yapırken bilen, bana o televizyonlarda çıkıp alıp para hollik, o bu diyatıp da onu özü bilen bunu yok atıp bu meydan. Hemimiz beraberge kureşlikimiz gerek. Allah Teala bülergeyem insaf versin, tavfiyy versin, rüştü hidayet versin. Allah Teala hemmelerini özü hidayetge, doğru yollerge özü başlasın. Buna kanki haram hurliden Allah Teala ölerdi o zehibz himayesinde saklasın. Yapımızı ahirede muhterem biraderler. Peygamber aleyhissalatu vesselam merhamet kılarlar ki mâne betelahmun min suhtin. Kaysi bir insanını tanesine önlegen göş, eğer o haramdan önlegen bulsa, o göşke, o tanege elbette elbette dozah otu haklik dürdügen ekeller. Haramdan yediz mi, para alıp uziz yediyiz mi, lukmez bulgandı mı, buldu. Sizge ateşi dozahtı otu, evla haklik. Endi şu para hurli bilen, yakşı niyetlerde oğul kız farzan terbiye kılı yapsız mı? Ertege o farzanlariyiz, sizi kuzizden kan okuza diyen farzanlar bulup katta buladı. Nemege haram yedirip katta kıyansız. Haram yedirip katta kıyansız. Şunun için muhterem braderler, bir hikaye okuyan edim. Şu zamanımızda bugün nerseyken, Riyaz gazetesinde mi çıkan nerseyken? Ar-Riyaz gazetesinde. Vallahu a'lem yine kattadır okudum. Hullas kelam bir devlette işi de işleyen bir mensabdar kişi, şu para hurlikken mükkesinden gitken egen de, fakat para alırken, şu para bile rozgar tebreterken, uşa rüzgarıya fakat para bilen topken mal dünyalarını safkılarken. Bellerini yemeği, içmeği, kimeği fakat paradan topkenini saflarken. Hullas kalam uşa mensabdar kişi tatilge çıktı. Mihnet tatilge çıktı. Mihnet tatilge çıkandan ki öz özüden işlemez. Hanası demez, kürsüsü demez, para alıyordun, halet demez de indi. Hullas kelam, mihnet tatilinde yürüyen vakti de mecbur buldu uzunu oyligini işletişke. Oyligini yığa uğrarken, fakat paranı işlete uğrarken de. Şimdi mihnet tatilinde bu geldiği için para yok, mecbur buldu uzunu halal peşenetleri bilen topken oyligini işletişken mecbur buldu. Hullas kelam
o'sha oyligini yechib olib kirib o'sha xonadoniga ro'zg'or qildi. Ha? So'zi piyozi deyu, kartishkasi yu deyu, ha, o'sha ro'zg'orga kerak bo'ladigan narsalarni sotib olib kelib xotiniga beribdi. Xotin kechqurunga ovqat tayyorlabdi, kechki ovqatdi. Shunda kechki ovqatni yeb turgan vaqtida bir kichkinagina qizalog'i bor ekan. Haligi qizalog'i otasiga shunday degan ekan: "Abi, abi, ana toylata hayati lam akul ta'aman alazzu min ta'amil yawm." Ey otajon, men shu yoshga kirib bunaqangi shirin taomni yeganmas edim. Shu yoshga kirib umrim mobaynida bugungidaqangi shirin, totlik, mazzalik taomni yemagan edim debdi. Fabakal abu, ota shunda yig'lab yuboribdi va qiziga aytibdiki: "Saufa lan adkhul bayti illa ta'aman halalan." Ey qizalog'im, Allohga qasamki, bugundan boshlab faqatgina uyimizga halol taomni sotib olib kelaman. Halol narsalarni bugun uyimizga bugundan boshlab sotib olib kelaman deb marhamat qilgan ekan. Qarang, o'sha kichkinagina go'degan bilgan ekan, bugungida qangi shirin ovqat yeganimiz yo'q edi. U nimaga shirin? Haqiqiy peshona teri haloldan topib olib kelganligi uchun u shirin. Ming poraxo'rlik bilan boshqa qilib topsangiz ham uni barakasi bo'lmaydi, birodarlar. Poraxo'rlik, haromxo'rlik bilan topgan mol dunyolaringiz sizni foydangizga hech qachon ishlamaydi. Birovni aldab, o'g'irlik qilib, nohaqdan topib olib kelib uyingizga saflaysizmi, balachaqingizga saflaysizmi, hech qachon sizni foydangizga ishlamaydi. Faqat va faqat ziyoningizga ishlaydi, muhtaram birodarlar. Porani harom yo'l bilan topilgan dunyolarda birodarlar hargiz barakasi bo'lmaydi. Shuning uchun o'zingizni mehnatingiz bilan, halol yo'llar bilan ozgina bo'lsa ham toping, shuni barakasi bor. Harom yo'l bilan ko'p topgan bo'lsangiz ham uni birodarlar barakasi bo'lmaydi, yaxshiligingizga ishlamaydi. Alloh taolo hammalarimizga o'zi tavfiq bersin, rushdi hidoyat ato etsin barchalarimizni. Alloh taolo eshitgan so'zlarimizga amal qilishlikni o'zi nasib va muyassar aylasin.